Rivoyat qilishlaricha bir ayol dardini ichiga sig'dira olmabdi. Birovga ham ayta olmabdi. O'ylab-o'ylab qirning bir chekkasidagi yolg'iz o'sgan daraxtga yetadigan bo'libdi. Oradan bir yil o'tibdi. Ayolning dardiga chiday olmagan daraxt quriy boshlabdi. U esa hamon unga dardini aytishni kanda qilmas ekan. Kunlarning birida ayol borib navbatdagi hasratini aytayotganda daraxtdan o't chiqib yonib ketibdi. Ayolning dardini daraxt ham ko'tara olmabdi. Yetimlikning achchiq nonini yeb voyaga yetdim. Odamlarning gap-so'zlaridan qochib, onajonim aytgan yigitga turmushga chiqdim. Ammo qaynonam juda ham qattiq qo'l, injiq ayol edi. U yerda sochim supurga, qo'lim kosov bo'ldim. O'tidan kirib, kulidan chiqardim u, ammo qaynonamga yoqmasdim. Aybim kambag'alligim edi. O'la qolsin, kelin bo'lmay. Kelisob bo'lgur. Menga yoqaman deb urinmasin. Baribir aybi bor-da. Shuning uchun bo'yinni egib yuradi. Qurimsoq onasi bir tuzukroq, ko'zga ko'rinadigan narsa ham qilmabdi. Yashamagurning, deya o'g'liga mendan shikoyat qiladi qaynonam. Turmush o'rtog'im bo'lsa boshini ekkanicha onasining gaplarini jimgina tinglab o'tiradi. Go'yoki menga uylanganiga aybdordi. Mendan juda ko'p alam musitamlar o'tdi. Ammo birovga churq etib og'iz ochmadim. Ovsinimga aytsam, u ilonday qo'ynimga kirib, sirlarimni bilib olgach, ertasi kuniyoq qaynonamga yetkazishini bilardim. Qo'shnilarga aytib, biroz ko'nglimni yorishtiray desam, ular ham sir saqlashni bilishmaydi. Shuning uchun hovlimiz chekkasidagi jannat mevasi bo'lmoq xurmoga dardimni aytib biroz yengil tortaman. Go'yoki u jimgina meni tinglaydi. Men yig'lasam, u ham tebranib qo'yadi. Faqatgina tilsiz xolos. Shuning uchun uni ko'proq parvarishlayman. Gohida uni yonida ko'proq qolib ketaman. Shunday damda qaynonam meni qarg'ab chaqirib qoladi. Oldilariga borsam, meni jinniga chiqaradi. Indamayman. Bunisiga ham chiday olmaydi. Soqov deya masxara qiladi. Qaynonamning gaplariga o'sillarim sharaqlab kulishadi. Ortimdan indamas pismiq deya piching qilishadi. Aslida men hech kimga yomonlikni ravo ko'rmayman. Birovning dilini og'ritishni ham istamayman. Chunki onajonim nuqul tilni tiygan yetar murodga deya ta'kidlayverardi. Shu gaplari qulog'imga quyilib qolgan. Ovqatlanish mahali barchamiz bitta dasturxon atrofida yig'ilishamiz. Qaynonam meni o'zlari bilan birga o'tirishimni istashmaydi. Shuning uchun to ovqatlanib bo'lgunlaricha ish buyuraveradi, ish buyuraveradi. Ataylabdan shunday qiladi. Men bunga ham ko'nikdim. Borib dardlarimni onamga aytay deyman-u, yana istihola qilaman. Onamning siqilganlari, g'am tashvish chekkanlari esimga tushaveradi. Orada farzandlarim tug'ildi. Ular bilan ko'proq ovora bo'ldim. Bir kuni endigini 7-ga kirgan o'g'limga qaynonam ho'kizni haydab boqib kelishni buyurdi. O'g'lim qo'rqinidan rozi bo'libdi. Ammo yarim yo'lda ho'kizini shoxlab, shoxi bilan ko'tarib otib yuboribdi. Ko'chadagi bolakaylar shovqin-siron solishib, bu shum xabarni menga yetkazishdi. Bolam deya oyoq yalang uning yoniga yugurdim. Bolam bechoraning boshidan qon sizib chiqardi. O'zi esa allaqachon jon taslim qilibdi. Yig'laganimcha o'g'limning o'ligini ko'tarib keldim. Shunda ham qaynonamga bir og'iz so'z ayta olmadim. Borib xurmo daraxtini quchib yig'ladim. Oradan bir yil o'tgach qaynonam sholchamni yuvib ber deya qizimni kanal bo'yiga yuboribdi. Qizim bechora uni yuvaman, yaxshilab chayqayman deb kanal chetidan suvga shaloblab tushib ketibdi. Suzishni bilmagani uchun suvdan chiqa olmabdi. Uni ham olib borib o'g'limning yoniga qo'yib keldik. Yana xurmo daraxtiga borib hasratlarimni aytib yig'ladim. Ertasi kuni xurmo daraxti quriy boshladi. Ko'zlarimga ishonmadim. Ha, uning ikkita novdasi o'z-o'zidan quridi. Menimcha u dardimni ko'tara olmadi.